Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz birgalikda bo'lmagan hodisalarning ehtimollarini qo'shish va ko'paytirish teoremalari, hodisalarning to'la gruppasi degan tushunchani ko'ramiz. Erkli hodisalar ehtimollarini ko'paytirish teoremasi, shartli ehtimol, bog'liq hodisalar ehtimollarini ko'paytirish teoremalari degan tushunchalarni ko'ramiz. Demak, boshlaymiz. Xo'p. Birgalikda bo'lmagan hodisalarning ehtimollarini qo'shish. Tarix. Agar A hodisaning ro'y berishi B hodisaning ro'y berishini yo'qqa chiqarsa va aksincha B hodisaning ro'y berishi A hodisaning ro'y berishini inkor etsa, u holda A va B hodisalar o'zaro birgalikda bo'lmagan hodisalar deyiladi. Aks holda, ya'ni yo'qqa chiqarsa, yo'qqa chiqarmasa, bu hodisalar birgalikda bo'lgan hodisalar deyiladi. Masalan, men misol keltirishim mumkin. Kubik tashlaganda A hodisa misol uchun 2 ochko tushish hodisasi bo'lsa, B hodisa 3 ochko tushish hodisasi. A hodisa ro'y bersa, B ning ro'y berishini yo'qqa chiqaradi. To'g'rimi? Ya'ni 2 ochko tushsa, 3 ochko tushmagan bo'ladi. B hodisa ro'y bermaydi. Ana shu 2 ochko tushish hodisasi A hodisa, 3 ochko tushish hodisasi B hodisa bo'lsa, u holda mana shu A B hodisalar bu birgalikda bo'lmagan hodisalar. Ya'ni birgalikda ro'y bermaydi-da, ikkalasi bir vaqtda ro'y bermaydi. Ikkalasidan bittasi ro'y beradi. Chunki o'sha bitta kubik tashlaganimizda ham 3 ochko, ham 2 ochko tushmaydi-da, faqat bittasi tushadi. O'shaning uchun bular birgalikda bo'lmagan hodisalar deyiladi. Xo'p, endi birgalikda bo'lgan hodisalarga misol keltiradigan bo'lsak, ikkita idish, bitta idishda demak 5 ta shar bor, 2 ta oq, 3 ta qizil. Ikkinchi idishda 6 ta shar bor, 3 ta oq, 3 ta qizil. Xo'p, ikkala idishdan bittadan shar olamiz. Birinchi idishdan oq shar chiqish hodisasi A hodisa bo'lsa, ikkinchi idishdan oq shar chiqish hodisasi B hodisa. A va B hodisalar o'shanda bular birgalikda bo'lgan hodisalar bo'ladi. Ya'ni A hodisa ham B hodisa ham bir vaqtda bajarilishi mumkin-da, ro'y berishi mumkin. Ya'ni birinchi idishdan oq olganda ikkinchi idishdan ham oq chiqib qolishi mumkin. Ya'ni inkor etmaydi, birinchi idishdan oq chiqsa ikkinchidan oq chiqmaydi deb aytib bo'lmaydi-da. O'shaning uchun ikkala tasodifiy hodisa, lekin mana shu ikkala hodisa ham bu birgalikda bo'lgan hodisalar. Mana shularni misol keltirish mumkin. Xo'p, teorema birgalikda bo'lgan A va B hodisalar yig'indisi ehtimoli, demak, A B hodisaning yig'indisi, mana bu yozuv, yig'indi yozuvi, A B hodisaning yig'indisining ehtimoli, har birining ehtimollarining yig'indisidan bu ikkalasining birgalikda ro'y berish ehtimolining ayrilganiga teng bo'ladi. Keyingisi, A va B hodisalar birgalikda bo'lmagan hodisalar bo'lsa, u holda ularning yig'indisi mana bu ehtimollik bilan topiladi. Ya'ni ikkalasining yig'indisining ehtimoli har birining yig'indilarining ehtimoliga teng. Xo'p, bu birgalikda bo'lmagan hodisalar uchun. Boyagi kubik tashlaganda ikki ochko tushish ehtimoli bilan uch ochko tushish ehtimoli mana uning yig'indisini toping deyilsa, har birining ehtimollarini topib qo'shib qo'yayotganmiz. Ya'ni misol uchun ikki ochko tushish ehtimoli 1/6 bo'lsa, uch ochko tushish ehtimoli ham 1/6, ikkita 1/6ni qo'shsak ana shu ikki ochko tushish hodisasi bilan uch ochko tushish hodisalarining yig'indisining ehtimolini topgan bo'lamiz. Bu yerda esa boyagi idishdagi ikkita idishdagi sharlarni misol keltirdik. A hodisa demak birinchi idishdan oq chiqishi, B hodisa ikkinchi idishdan oq chiqishi bo'lsa,
ikkalasining yig'indisini ehtimoli, birinchi idishdan oq chiqish ehtimoli, bu ikkinchi idishdan oq chiqish ehtimoli, ikkalasini qo'shib, ikkalasidan ham oq chiqish ehtimolini ayirganimizga teng bo'ladi. Skandarov nima ishkan o'ynayapti, nima bo'lyapti? Ne chizilib qoldi? Tak, keyingisi aynan o'sha mana shu formulalarni biz ixtiyoriy enta hodisa uchun yozsak, mana mana ko'rinishda bo'ladi. Bu mana birinchi teorema bu ikkita hodisa uchun-ku yig'indisining ehtimoli, ya'ni birgalikda bo'lgan abi hodisalarning yig'indisining ehtimoli ikkita hodisa uchun yozilgan. Mana bu yerda ana shu narsa enta ixtiyoriy hodisa uchun ana shu yig'indi yozilgan. Mana bu o'sha yig'indi. Ana shu enta hodisa uchun. Mana shu formula bu bool formulasi deyiladi. Mana shu endi bu mana shu formula tushunarli bo'lish uchun buning 3 ta hodisa uchun mana bu keltirilgan, faqat mana bu yerda noto'g'ri, mana bu A plus B plus C ham bo'lish kerak mana bitida. Bu tushib qolgan endi noto'g'ri apichetka qilingan, rapichetka qilingan, noto'g'ri yozilgan. Demak, A plus B plus C, ya'ni 3 ta hodisaning yig'indisining ehtimoli har birining ro'y berishi ehtimollarining yig'indisi minus 2 ta 2tasining yig'indisining ro'y berishi ehtimollarini ayirilgani va uchalasining bir vaqtda ro'y berishi ehtimolining qo'shilganiga teng bo'ladi. Buni mana bunaqa tushuntirish mumkin, qaranglar. 3 ta hodisaning yig'indisining ehtimoli degani mana bu A hodisa, mana bu aylana B hodisa, mana bunisi C hodisa. Mana shu uchalasining yig'indisining ro'y berishi ehtimoli degani har birining ro'y berishi ehtimollarining yig'indisi. Mana bu kesishgan joyiga e'tibor beringlar, mana bu katta aylana A hodisasini ro'y berishi ehtimoli, mana bu TA. Mana bu aylana bu B hodisasining ro'y berishi ehtimoli. Mana bu PS bu mana bu C hodisasini ro'y berishi ehtimoli. Endi qaranglar. Mana shu uchalasini bir-biriga qo'shsak, bu yerda ortiqcha narsa bor. Misol uchun qaranglar. Mana bu qismi, mana bu qismi, mana shu AB degan qismi bu 2 marta qo'shilib ketyapti, e'tibor bersanglar. Tushunarlimi? 2 marta qo'shilib ketyapti. Sababi ham A da qo'shilyapti, ham B da 2 marta hisoblanib ketilyapti mana bu kesishgan joy. Mana bu joy ham xuddi shunday 2 marta hisoblanib ketyapti. I mana bu joy ham 2 marta hisoblanib ketyapti. A mana bunisi esa 3 marta hisoblanib ketyapti. Ana shuning uchun mana shu birinchi uchalasining yig'indisidan mana bu 3tasini ayirib tashlaymiz. Mana bu A B'ning birgalikda ro'y berishi, A C'ning birgalikda ro'y berishi, C B'ning birgalikda ro'y berishi. Mana shu joylarni ayirib tashlaymiz. Chunki bitta endi 2 martadan hisoblanib ketganda bizga bitta hisoblanish kerak. Endi xo'p. Mana bu joy 3 marta hisoblangan. Lekin buni biz hozir mana bu ayirganimizda mana bularning ichida bular ham ayrilib ketdi. 3 marta ayrilib ketdi deb bu yerda hech narsa qolmay qoldi. Lekin bu yerda bitta qolish kerak u. Bir qatlam mana bir-birining ustiga qo'yilgan qog'oz deb tushuninglar. O'sha aylan doira qilib kesilganda qog'oz 3 ta ayli doirali qog'oz bir-birining ustiga qo'yilgan. Mana bu yer bir qavat, bu yer bir qavat, mana bu yer 2 qavat bo'lib turibdi. Bu yer 3 qavat, bu yer 2 qavat, bu yer 2 qavat, bu yer 1 qavat. Endi hammasining yig'indisini hisoblash uchun mana bu yerdagi 2 qavatdan 1 qavatini olib tashlashimiz kerak. Mana o'sha 1 qavat olinyapti mana bu yerda. Keyingisi mana bu AC dan 1 qavat olinyapti, olib tashlayapmiz. Endi mana bu yerdan 1 qavat olganimizda mana bu qavat olinyapti. Mana bu yer hammasi. Mana shu yerni hammasi olinyapti. A sidan bir qavat olganimizda mana bu yer olinyapti. Mana. Keyingisi C bidan bir qavat olganimizda mana bu yer olinyapti.
Men shunda olinsa mana ma'munisi. Olinsa ma'muni o'rinda bir qavat qoldi. Buni o'rnida bir qavat qoldi. Buni o'rnida bir qavat qoldi. Lekin ma'muni o'rinda hech narsa qolmadi. Yurdan 3 qavatni ham olib tashadi. O'shaning uchun mana shu yerga, mana shu yerga bitta qavatini qo'shib qo'yishimiz kerak. Mana mana bu o'sha bitta qavati. Bitta qavatini qo'shib qo'yyapmiz. O'shanda hamma joyi mana shu o'sha aylanalarni kesishgan o'sha 3ta doirani, 3ta doirali qog'ozni bir-birining ustiga qo'yganimizda hozir biz aytgan joylarni olib, mana bu o'rtadagi joyini qo'shib chiqsak, ana shunda bir qavatli qog'ozlar hosil bo'ladi. Mana shu shaklda. Aynan mana bunaqangi bu tomoni aylana, keyin yana mana bu yog'imdoq, bu yog'imdoq ketadigan bir qavatli qog'oz hosil bo'lib qoladi. Mana shu formulaning chizmada tushuntirilishi mana shunaqa bo'ladi. Так, endi biz hodisalar deyapmiz bir necha darsdan beri. Hodisalarni kimlardir noto'g'ri talqin qilishyapti, to'plam o'sha ana hodisalarni yig'indisi deganda to'plamlarni yig'indisi bilan bir xil ekan, yoki ayirmasi deganda to'plamni ayirmasi bilan bir xil ekan deyilyapti. To'g'ri, o'sha to'plamlar nazariyasidagi ba'zi tushunchalar o'sha ehtimol nazariyasidagi ba'zi tushunchalar bilan ustma-ust tushadi. O'shaning uchun ana shu hodisalarning nimasini hodisalar bilan to'plamlarni bir-biriga qanday anaqa o'xshashligi bor, mana shu narsani ko'rsatish uchun mana mana bu jadvalni keltirib o'tdik. Misol uchun mana birinchi ustunda bu belgilanishi qanday belgilaymiz? Ikkinchi ustunda aynan to'plamlar nazariyasida qanday ataladi bular? To'plamlar nazariyasida. Uchinchi ustunda esa ehtimollar nazariyasida qanday ataladi? Mana shu jadval ko'rinishida bo'ladi. Misol uchun mana omega deganimiz, omega. Bu fazo asosiy to'plam, to'plam nazariyasida. Ehtimollar nazariyasida elementar hodisalar fazosi. Ya'ni o'sha bitta tajriba natijasida ro'y berishi mumkin bo'lgan barcha elementar hodisalarning to'plami bu mana shu omega bo'ladi. O'sha elementar hodisalar fazosi. Keyingisi mana bu kichkina omega, mana shu katta omegadan mana shu to'plamdan olingan bitta element. Bu demak to'plam nazariyasida fazoning elementi, bu yerda esa ehtimol nazariyasida bu elementar hodisa. O'sha misol uchun kubik tashlash tajribasida omegada 6ta hodisa bor. 1 ochko tushishi, 2 ochko tushishi, 3 ochko va hokazo 6 ochko tushishi, 6ta hodisa bor. Mana bu kichkina omega esa o'shalarning har biri. Misol uchun omega 1 1 ochko tushishi, omega 2 2 ochko tushishi. Bu hammasi bitta-bitta elementar hodisa. Ya'ni mana bu omegamiz, katta omegamiz 6ta kichkina omegachalardan iborat bo'ladi. 6ta elementar hodisadan iborat bo'ladi. Keyingisi A, mana shu omegadan olingan A, demak A to'plam deymiz. To'plam nazariyasida, ehtimol nazariyasida esa o'sha A ni hodisa deymiz. Keyin mana mana bu yig'indisi, mana e'tibor beringlar, mana mana bunaqa ham yoziladi, bunaqa ham yoziladi. Bu A va B to'plamlarining yig'indisi yoki birlashmasi deymiz. Ehtimol nazariyasida esa A va B hodisalarining yig'indisi, A va B hodisalarining kamida biri ro'y berishidan iborat bo'lgan hodisa. Mana shu yig'indi kamida bittasi o'sha A va B'larning kamida bittasi ro'y berishidan iborat bo'lgan hodisa. Keyingisi ayirma, to'plamlar ayirmasi, bu yerda esa hodisalar ayirmasi. Bu mana bu bo'sh to'plam, bu mumkin bo'lmagan hodisa deb ataganmiz. A ning tepasida chiziqchasi bu A to'plamga to'ldiruvchi deganmiz. Ehtimol nazariyasida esa A hodisaga teskari bo'lgan hodisa, ya'ni A ning ro'y bermaslik hodisasi deganmiz. Keyingisi A va B ning ko'paytmasi bo'sh to'plam. Bu degani A va B to'plamlar kesishmaydi degani. Alohida-alohida ikkita to'plam hech
joyi kesishmaydi. Ehtimollar nazarida esa A va B hodisalar birgalikda emas degani anglatadi. O'sha ikkita kesishmaydigan to'plamni tasavvur qilinglar, chizmasini ana shu ni biz o'sha ikkita to'plamni hodisa deb oladiganimizda o'sha hodisalar birgalikda emas degani. Keyingisi A B'ning qism to'plami degani mana A to'plam B'ning qism to'plami. İhtimol nazarida esa A hodisa B'ni ergashtiradi degani. Keyingisi A va B hodisalar ustma-ust tushadi degani bu yerda. Bu yerda A va B to'plamlar ustma-ust tushadi degani bu yerda esa A va B hodisalar teng keladi. Mana shu to'plam nazariyasi, ehtimol nazariyasidagi o'sha bir-biriga moslik. Ana endi shartli ehtimollik. Tak, shartli ehtimollik deb A hodisaning B hodisa ro'y berdi degan shartni ostidagi ehtimoli deb. Xo'p. B hodisaning ro'y berish ehtimoli mavjud bo'lib, mana bu ko'rinishdagi, ya'ni P B bajarilganlik sharti ostida A ning ro'y berish ehtimoli deb o'qiladi mana bu. Qaytadan o'qiyman. B ro'y berganlik sharti ostida A ning A hodisaning ro'y berish ehtimoli teng bo'ladi. A va B hodisalarning birgalikda ro'y berish ehtimolini B hodisaning ro'y berish ehtimoliga nisbati. Mana shunday o'qiladi. Mana shu formula bilan aniqlanadi o'sha shartli ehtimollik. Hop, masalan, misol keltirish mumkin. Do'stga qaraysizlar. Masalan, bitta kubik tashlaganda, A hodisa 2 ochko hodisasi, B hodisa esa juft ochko hodisalari bo'lsa, u holda ana shu A hodisaning ro'y berish ehtimoli bu 1/6 bo'ladi. To'g'rimi? 1/6. Chunki kubik tashlaganda 6 xil natija bo'lishi mumkin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lar tushishi mumkin. Jami elementar hodisalar soni 6. Shulardan faqat bittasi A hodisaning ro'y berishini beradi. Ya'ni 2 tushishi. Endi B ise B'nin ro'y berishi ise bu 3/6. Yani jami elementar hodisalar soni 6, lekin juftlari ularning ichida 3 2 4 6 va bu 1/2. Endi P A B degani bu B ro'y berganlik sharti ostida A'ning ro'y berish ehtimoli degani. B ro'y berganlik sharti ostida A'ning ro'y berishi. Endi B ro'y berganlik degani juft bo'ldi degani. Juft ochko tushgani ma'lum. Juft ochko tushgani ma'lum bo'lsa, mana bu yerdagi makrojinni 6 bo'lmaydi. Juftlarning soni nechta u yerda? 3, to'g'rimi? 2, 4, 6, 3. A hodisa o'sha juft tushgani ma'lum. B ro'y berganlik sharti ostida A'ning ro'y berish ehtimoli degani juft tushganligi ma'lum bo'lganda 2 ochko tushgan bo'lish ehtimolini toping deganlar. Juft ochko tushgani ma'lum bo'lganda 2 ochko tushish ehtimolini toping degani. Bu bo'ladi. Demak, juftlarning ichida 2 bitta. Demak, 1/2. Mana farqini ko'ryapsizlar. Mana bu A hodisasi ro'y berish ehtimoli. Bu esa B ro'y berganlik sharti ostida A hodisani ro'y berish ehtimoli. B ro'y berganlik sharti ostida A hodisani ro'y berish ehtimoli. Mana shu shartli ehtimoli. Tak. Davom etamiz.
Endi bog'liq hodisalarni ko'paytirishni ko'ramiz. Tarif. Agar A va B hodisalar uchun mana bu tenglik bajarilsa, bu deganiki o'sha A va B hodisalarining birgalikda ro'y berish ehtimoli har birining ro'y berish ehtimollarining ko'paytmasiga teng. Agar mana shu tenglik bajarilsa, u holda A va B hodisalar bog'liq bo'lmagan hodisalar deyiladi yoki irqli hodisalar deyiladi. Qaranglar, A va B hodisalarining birgalikda ro'y berish ehtimoli har birining ro'y berish ehtimollarining ko'paytmasiga teng. Mana shu tenglik bajarilishi kerak ekan A va B hodisalar bog'liqsiz bo'lishi uchun, ya'ni bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'lishi uchun. Agar bu tenglik bajarilmasa, u holda ular bog'liq hodisalar bo'larkan. Tak, endi bog'liq bo'lmagan hodisalar uchun quyidagi munosabatlar o'rinli. E'tibor beringlar. Birinchisi, A va B hodisalar o'zaro bog'liqsiz bo'lishi uchun, qaranglar. B hodisaning ro'y berganlik sharti ostida A hodisaning ro'y berishi ehtimoli aynan o'sha A hodisaning ro'y berish ehtimolligiga teng bo'ladi. Faqat A bilan bu bog'liqsiz bo'lsagina mana shunday bo'ladi. B ning ro'y berganlik sharti ostidagi A ning ro'y berishi A ning ro'y berishi ehtimolliga teng bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Bu degani endi A va B hodisalar bog'liqsiz bo'lganligi uchun mana bu B ning ro'y berganlik sharti A ning ro'y berishiga hech qanaqangi ta'sir qilmaydi degani. Ya'ni mana bu B ning ro'y berganlik sharti ostida ro'y berishi o'zining ro'y berishiga umuman ta'sir qilmaydi deganda bu. Tushunarlimi? Mana shunday bo'lishi zarur va yetarli ular bog'liqsiz bo'lishi uchun. Ikkinchisi, agar A va B hodisalar o'zaro bog'liqsiz bo'lsa, ya'ni bog'liq bo'lmasa, u holda A ga teskari hodisa va B hodisa, A hodisa va B ga teskari hodisa hamda A ga teskari va B ga teskari hodisalar mos ravishda o'zaro bog'liqsiz bo'ladi. Agar A bilan B bir-biriga bog'liq bo'lmasa. Ya'ni agar A bilan B bir-biriga bog'liq bo'lmasa, ularga teskari bo'lgan hodisalar ham bir-biriga bog'liq bo'lmaydi yoki bittasining teskarisi ikkinchisining asliga bog'liq bo'lmaydi degani. Tak, uchinchisi A va B1 hamda A va B2 hodisalar o'zaro bog'liqsiz bo'lib B1 va B2 hodisalar birgalikda bo'lmagan hodisalar bo'lsa, ya'ni ikkalasi bir vaqtda ro'y bermasa, u holda A va B1 hamda B2 ning yig'indisi o'zaro bog'liqsiz hodisa bo'ladi. A hodisa bilan B1 B2 ning yig'indisi, deganda yig'indisi yana bitta hodisa bo'lib qoladi bu yig'indi. Ana shu hodisa, mana shu yig'indidan iborat hodisa bilan A hodisa o'zaro bog'liqsiz hodisalar bo'ladi. Xo'p, endi shartli ehtimollikning ta'rifiga ko'ra A va B hodisaning birgalikda ro'y berish ehtimoli B hodisaning ro'y berish ehtimoliga B ning ro'y berganlik sharti ostida A ning ro'y berish ehtimolining ko'paytmasiga teng bo'ladi. Agar yoki mana shu A hodisaning ro'y berish ehtimoliga A ro'y berganlik sharti ostida B ning ro'y berish ehtimolining ko'paytmasiga teng bo'ladi. Bu mana anaqadan kelib chiqadi o'sha shartli ehtimollikni mana ma'lum formulasidan kelib chiqadi. Mana shundan kelib chiqadi. Ya'ni mana ma'lum bu maxrajni bu tomonga ko'paytmoq bu tuzvoryapti va qo'pol qilayotganda. Bu yoqda A B ning ro'y berish ehtimoli, bu yoqda ning ro'y berish ehtimoliga mana bu shartli ehtimollikni ko'paytmasligi. Bu mana shu. Mana ma'lum bu B ni
yok kop etme kolu zor yaptı benim bu yüzden şaşırdım. Tak şimdi mana şu ikte mana şu tinglik bu bağlı bulgan hadiseler için ihtimallerini kop ettiriş teori mesleğiler mana şu ikte tinglik mana şu tinglik asasında misallar işlenir. Tak şimdi uzara bağlı bulmagan hadiseler için ihtimalliklerini kop ettiriş teori mesleği kuyuda geçer. Teorema ikkita bog'liq bo'lmagan hodisalarning birgalikda ro'y berishi ehtimoli bu hodisalar har birining ro'y berishi ehtimollarining ko'paytmasiga teng. Buni boya ma'lumot ko'rinishda aytdik. Faqat bu mana shu A bilan A hodisa bilan B hodisa bir-biriga bog'liq bo'lmagan hodisalar bo'lsagina o'rinli bo'ladi. Agar bir-biriga bog'liq hodisa bo'lib qolsa o halde bu tinglik o'rinli bo'lmaydi. Unda boyagi narga tinglik o'rinli bo'ladi. Mana bu tinglikla o'rinli bo'ladi. Mana bog'liq bo'lgan hodisalar uchun deyapmiz-ku. A bilan bir bog'liq bo'lsa bir-biriga, o halde mana bu tinglik bilan hisoblanadi. Agar bog'liq bo'lmasa, o halde mana bu tinglik bilan hisoblanadi. Xo'p. Natija uzara bağlıq bulmagan bir nechta hodisalarning birgalikda ro'y berish ehtimoli bu hodisalar har birining ro'y berish ehtimollarining ko'paytmasiga teng. Ya'ni mana men bu A va B hodisa ikkita hodisa uchun edi mana bu formula. Bu formula esa o'sha bir-biriga bog'liq bo'lmagan n-ta hodisa uchun o'rinli. N-ta hodisa uchun o'rinli bo'ladi. Mana men bu A birning ro'y berish ehtimoli, A ikkining ro'y berish ehtimoli, A uchning ro'y berish ehtimoli va hokazo A ning ro'y berish ehtimollarining ko'paytmasiga teng bo'ladi degan. Tak. Eslatma. Birgalikda bo'lgan va bog'liq bo'lgan hodisalar o'rtasidagi munosabat to'g'risida. Birgalikda bo'lmagan hodisalar va bog'liq bo'lmagan hodisalar tushunchalar orasida quyidagi bog'lanishlar bor. Birinchisi, agar A va B hodisalar birgalikda bo'lmasa, bu degani A ning ro'y berish ehtimoli 0 dan farqli hamda B ning ro'y berish ehtimoli 0. Demak, ikkalasining ham ro'y berish ehtimollari 0 dan farqli bo'lib, ular birgalikda bo'lmasa, u holda ular albatta bog'liq bo'lgan hodisalardir. Chunki bu holda aynan ularning birgalikda ro'y berishi ehtimoli 0 ga teng bo'ladi. Birgalikda bo'lmagandan keyin birgalikda ro'y berishi ehtimoli 0 ga teng bo'ladi. Bu 0 ga teng degani mana mana bu tenglik bajarilmaydi degani. O'shaning uchun bular A bilan B bog'liq bo'lgan hodisalar, bir-biriga bog'liq bo'lgan hodisalar. Tak, endi ikkinchisi, A va B hodisalar birgalikda bo'lgan holda ular ham bog'liq, ham o'zaro bog'liqsiz bo'lishi mumkin. Shunaqa bog'liq bo'lishi ham mumkin, bog'liqsiz bo'lishi, bog'liqmi, bog'liqsiz bo'lishi ham mumkin. Birgalikda bo'lmasa, ular bog'liq ekanligi aniq. Birgalikda bo'lmasa, bog'liq ekanligi aniq. Lekin birgalikda bo'lsa, ular bog'liq bo'lishi ham mumkin, bog'liqsiz bo'lishi ham mumkin. Uni ko'rish kerak bo'ladi. Uchinchisi, agar A va B hodisalar bog'liq bo'lsa, u holda ular ham birgalikda bo'lmagan hodisalar bo'lishi mumkin. Ham birgalikda bo'lmagan hodisalar bo'lishi mumkin. Tak. Mana bitta masala ko'ramiz. Yechib. Demak, bitta o'yin kubigi tashlandi. B hodisa mana ma'mundan iborat, ya'ni kubikda yoki 4 yoki 6 ochko tushish hodisasi B hodisa. A1 hodisa kubikda juft ochko tushish hodisasi, A2 hodisa kubikda 3, 4 yoki 5 ochko tushish hodisasi, A3 hodisa kubikda toq ochko tushish hodisasi bo'lsa, A1, A2 va A3 hodisalarning B hodisa ro'y berdi degan shart ostidagi ehtimollarini hisoblang deyilgan.
Endi e'tibor berasizlar. B hodisa mana mana bu B hodisa kubikda 4 yoki 6 ochko tushdi degan hodisa B hodisa. A1 hodisaning qismi. A1 hodisaning qismi. Ya'ni kubik juft ochko tushdi degan hodisaning qismi. Chunki mana bu 4 ochko ham 6 ochko ham bu juft ochkolar. O'shaning bitta qismi. Faqat 2 qolib ketyapti bu yerda. Demak, mana bu A1ning ichida 2 ochko tushishi ham turibdi-da. A1 kattaroq. A1da 3 ta elementar hodisa bor. B'da 2 ta elementar hodisa bor. Demak, shuning uchun B hodisa sodir bo'lganda A1 hodisa albatta ro'y beradi. Ya'ni 4 yoki 6 tushsa, albatta juft ochko tushdi deb ayta olamiz biz. Va B ro'y berganlik sharti ostida A1ning ro'y berishi ehtimoli 1 ga teng bo'ladi. Chunki 4 yoki 6 ochko tushsa, A1 albatta ro'y beradi, juft bo'ladi albatta. O'shaning uchun bu ehtimollik 1 ga teng bo'ladi. Xo'p, endi A3 va B hodisalar birgalikda bo'lmagani uchun B hodisa ro'y bersa, A3 hodisa sodir bo'lmaydi va uning sharti ehtimol 0 ga teng bo'ladi. Endi buni qaranglar. Demak B 4 6 ochko tushishi 4 yoki 6 ochko tushishi. A 3 A 3 esa kubikda toq ochko tushishi. Endi 4 yoki 6 tushsa biz toq ochko tushdi deb ayta olmaymiz, bu mumkin bo'lmagan hodisa. Tushunarlimi? 4 yoki 6 ochko tushsa biz toq ochko tushdi deb ayta olmaymiz. O'shaning uchun mana shu B ning ro'y berish sharti ostida A 3 ning ro'y berishi 0 ga teng. Ya'ni 4 yoki 6 ochko tushganda toq ochko tushish ehtimoli 0 ga teng degani mana mana bu yerda. Endi shartli ehtimol ta'rifiga ko'ra A2 B ro'y berganda B ro'y berganlik sharti ostida A2 ning ro'y berish ehtimolini topamiz mana. Demak bu A2 bilan B ning birgalikda ro'y berishi, mahrajda esa B ning ro'y berishi. Demak A2 bilan B birgalikda qachon ro'y beradi? Qaranglar, A2 kubikda 3, 4 yoki 5 ochko tushishi, B esa 4 yoki 6 ochko tushishi. Bular birgalikda ro'y berishi uchun faqatgina 4 ochko bor bularning ichida birgalikda ro'y beradigan. Ya'ni 6 tadan bittasiginada bittasidagina bu ikkalasi birgalikda ro'y beradi. Mana shu 4 ochko tushsa, ham B ochko B hodisa ro'y berdi deb ayta olamiz, ham A2 hodisa ro'y berdi deb ayta olamiz. Ikkalasi bir vaqtda ro'y bergan bo'ladi. Ana shunda. Ikkalasining bir vaqtda ro'y berishi 1 taqsim 6 bo'ladi. A B ning ro'y berishi esa B da demak 2 ta 4 hamda 6 ochko bor. Demak B ro'y berish uchun yoki 4 yoki 6 tushish kerak. Ikkalasidan bittasi tushish kerak. Ya'ni 6 tadan ikkitasidan bittasi tushsagina bu bo'ladi. Demak, bularni qisqartirsak 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Bu degani. Demak, agar B ro'y bergan bo'lsa, ya'ni 4 yoki 6 ochko tushgan bo'lsa, u holda o'sha kubikda 3, 4 yoki 5 ochko tushish ehtimoli bu 1 taqsim 2 ga teng degani. Ya'ni mana bu 4 yoki 6 tushgani ma'lum. Mana shu ma'lum bo'lgandan keyin A2 ning ro'y berishi, A2 hodisaning ro'y berishi, ya'ni mana bu ochkolardan birortasi tushishi bu 1 taqsim 2 ga teng. Chunki bu yerda o'zi 2 tagina bor. O'shalardan bittasigina A2 ga tegishli bo'ladi. O'shaning uchun bu 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Endi mana bu yerda shuni eslatib o'tish kerakki, A2 hodisaning B hodisa ro'y berdi degan sharti ostidagi ehtimoli uning shartsiz ehtimoliga teng, ya'ni mana bunga teng bo'lsa, u holda ana shu o'sha A2 bilan B hodisalar bog'liqsizligi bo'ladi, ya'ni bog'liqsiz bo'ladi. Tak, mana shular qanday savollar bor? Kimda qanaqa savollar bor? So'ranglar. C
Savollar. Yok mu savollar? Tushunarlı mı? Alo. Ha, tushunarlı usta. Savollar yok. Savolluyor mu? Tak, savollar bulmasa hayır, salamat bulasla, keyingi derslerde görüşkünce.